Hurmatli talabalar, darsimizni boshlaymiz. 11-chi ma'ruzani o'tamiz bugun. 7-chi haftani qismida ikkita ma'ruza belgilangan jadval bo'yicha bugun 11-chi ma'ruza o'zgarishlar tok relaylarini ko'rib chiqamiz. O'tgan gal biza o'zgarmas tok relaylarini ko'rib chiqdik, ularning parametrlarini, xarakteristikalarini ko'rib chiqdik. Bugun o'zgaruvchan tok relaylarini ko'rib chiqamiz. Onun için bize reja asosida o'zgaruvchan tok relayini iki xil turini ko'rishimiz kerak. To'g'rilagichli ve bevosita ishlaydigan relaylar. İki elementli induksion relaylarni ko'ramiz ve fazasi sezgir iki elementli relaylardan tashkil topgan relay zanjirlaridan foydalanishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu yerda iki xil ko'rinishdagi relay ko'rsatilgan. Shu relaylarni bize sxematik ko'rinishini ko'rib chiqishimiz kerak. Bu OM shart turidagi relay. Bu DS shartidagi relayni ko'rib chiqamiz. O'zgaruvchan tok relay zanjirlarida qo'llanilgan relaylar turi bu OMSH 2 chiziqcha qirq relaysi hisoblanadi. Bu relay OMSH deb atalishi огневой малогабаритный штепсельный, ya'ni svetofor chiroqlari uchun yorug'lik uchun mo'ljallangan kichik gabaritli shtepsilli ikkinchi rusumiga tegishli relay zanjirga ulangan. Gohida o'zgarmas tok relay zanjirlarida ishlaydigan relaylarni ham qo'llanadi. Masalan, OMSH 2 turdagi relay. Faqat o'zgaruvchan tok zanjirlarga ulashishdan oldin ularni ichki qismida to'g'rilagich element qo'llanadi. Ya'ni yarim o'tkazgich diodlardan tashkil topgan zanjir nima qiladi? O'zgaruvchan 220 volt 50 Gz chastota tokini bizga o'zgarmas tok pulsatsiyalanuvchi toklarga aylantirib beradi. Bu bitta turi. Ikkinchi turi ularning zanjirini turi OMSH 2 relaysi o'zining ikkita o'rami o'zgaruvchan tok zanjiriga to'g'ridan-to'g'ri ulanadi. Bu zanjirda nimalar qanday elementlar tashkil topgan? Bu OMSH 2 relaysini ko'rinishi, uni birinchi 4-chi oyog'i va 13-chi 17-chi oyog'i. Birinchi 4-chi oyog'i 220 volt o'zgaruvchan kuchlanish tarmog'iga to'g'ridan-to'g'ri o'ramidan tok o'tib, transformator signal transformatorini birlamchi o'ramidan oqib o'tadi. Signal transformatori W1, W2 o'ramlardan iborat, ya'ni birlamchi o'ram, ikkilamchi o'ramlardan tashkil topgan. Transformator, signal transformatori bizga nimani beradi? Signal transformatori 220 voltni, xo'p, o'zgaruvchan 220 voltni bizga 12 voltli 15 yoki 25 vattga mo'ljallangan svetofor chirog'iga ulangan bo'ladi. Mana shunga aylantirib beradi. Boshlang'ich holatda agar bizga lampochkani yondirish ipi soz bo'lsa, birinchi 4-chi oyog'idan oqib o'tayotgan o'zgaruvchan tok hisobiga chiroqcha yonib turadi. Bu zanjir nima uchun tuzilgan? Bu zanjir asosan shu svetoforni chirog'ini ishlash holati yoki ishlash holatida bo'lmagan holatini kuzatish uchun mo'ljallangan, ya'ni u kuyganmi, kuymaganmi? Mana shuni nazorat qilish uchun ushbu relay qo'llanilgan. Masalan, agar ushbu holatda EL chiroqchasi ishdan chiqadigan bo'lsa, mamitdan oqib o'tayotgan mana shu yerdan oqib o'tayotgan tok bir tordagi tok tushuv hosil bo'lgani uchun relay o'zini yakirini qo'yib yuboradi. Ya'ni relay mamitiga 220 volt tarmog'ini uzadi. Agar lampochka kuygan bo'lsa. Ushbu relayni yakirini ulab turish uchun bizga 13 17 oyoqchalariga yarim o'tkazgich diod ulangan. Bu yarim o'tkazgich diod buni yakirini ushlab turish uchun o'zgaruvchan tokni, shu yerda oqib o'tayotgan o'zgaruvchan tokni o'zgarmas tokka aylantirib,
elektromagnetik güçlerini kompensasiya qilib. Mana bu OMC 2 turdagi relay orqali svetoforlarni yorug'ligini nazorat qilish uchun, ya'ni svetofor chiroqchalar kuydimi yoki kuymadimi, shuni nazorat qilish maqsadida o'zgarmas tok relaylari o'zgaruvchan tok tarmog'ida yarim o'tkazgich diodlarni ulab turib to'g'rilash orqali o'tkaziladi. Ya'ni to'g'rilagich relay, to'g'rilagichli relaylar zanjiri ko'rsatilgan. Davom etamiz. Endi o'zgaruvchan tokda to'g'ridan to'g'ri ishlaydigan relaylarning turi bor. Ularning bitta kamchiligi bor. Hozir ko'rib chiqamiz. Ushbu grafikda o'zgaruvchan tokka bitta davr chastotasi keltirilgan. O'zgaruvchan tok bir davr chastotasi keltirilgan. Endi shu davrning o'zida elektromagnit kuchlar hosil bo'ladi. FE elektromagnit kuch bu bitta qismidagi kuch, bu ikkinchi qismidagi kuch. O'zi nazariy jihatdan mana shu holat, relayni maksimal elektromagnit kuchga erishganligi hisoblanadi. Ha, bu yoqda minimal kuchga erishganlik holati, mana buni chizaman. Yager mana shu F-E qismidan F minimal qismigacha nima qiladi? Yager tortiladi va ulanib turadi. Endi o'zgaruvchan tok zanjirlarga ulangani bitta muammo paydo bo'ladi. Yager gohida vibratsiyaga tushib qoladi. Vibratsiyaga tushsa kontaktini uladi, uliydi yoki uzadi, Bu vibratsiya holati. Shu vibratsiya yo'qotish uchun hozir men qalam olaman. Qalam. Shunday. Odatiy holatda minimal magnit kuchidan katta bo'lish kerak FE. Mana mana shu FE katta bo'lish kerak. Yager vibratsiyaga tushmasligi uchun. Lekin xolasa xolamasa vibratsiyaga tushib qolishi mumkin. Ya'ni FE kichik bo'lib qolishi mumkin FM dan. Ana shunda relay vibratsiyaga tushib qoladi. Endi bu vibratsiyani yo'qotish uchun nima ish qilish mumkin? Endi o'zgaruvchan tok relaylarini o'zgarmas tok zanjirda yarim o'tkazgich diodlar ulab kompensatsiya qilinadi, bu yerda to'g'ridan to'g'ri kompensatsiya qilinmaydi, boshqacha yo'l tutiladi. Qanaqa yo'l tutiladi? Mana masalan, ekranlangan halqali relay keltirilgan. Bu relayda shu jarayonni bartaraf etish uchun nima ish qilingan? Mana ko'rib chiqamiz. Ya'ni 11-2 rasm. Uning uchun misli halqa qo'yiladi. Mana misdan aylana qilib relayni bitta o'zagi o'rab qo'yiladi. Bu yerga o'zgaruvchan elektr toki beriladi. Ya'ni 200 kV o'zgaruvchan tok beriladi. O'zgaruvchan tok natijasida bizda F1 magnit oqimi paydo bo'ladi. F1. Agar shu F1 o'zini berganimizda bizda nima bo'lardi? FE kichik bo'lardi FM dan. Ya'ni mana shu qism vibratsiyaga olib keladi. Buni ko'tarish uchun nima qilinadi? Misli halqa ulanadi. Misli halqa ulangandan keyin nima hosil bo'ladi? F2 kuch o'zi odatda hosil bo'lar edi, ya'ni soat sirkasi bilan harakatlanyapti. F1 ham, F2 ham e'tibor berayotgan bo'lsanglar, halqasiz agar aylanadigan bo'lsa, ekransiz aylanadigan bo'lsa, ikkita kuch soat sirkasi bo'ylab harakatlanadi. Agar halqa ulaydigan bo'lsak, halqada YK IK degan elektr yurituvchi kuch hosil bo'ladi. Shu elektr yurituvchi kuchcha toki hosil bo'ladi. Shuni natijasida halqada aylanayotgan qo'shimcha tok cho'lg'amlanadi. Cho'lg'amlangan tok nima qiladi? F halqa tokini teskari aylantirishga majbur qiladi. Shunda F2 va F1 ta'sirida vibratsiyalanayotgan tok, vibratsiyalanayotgan yager, mana mana shu yager nima qiladi? Vibratsiyalanadi.
Hani ya ko'tariladi, ya tushadi. Bu nimani hisobiga to'xtaydi? Mana mana shu F halqani hisobiga nima qiladi? F2 bilan F halqa bir-biri bilan nima qiladi? Qarama-qarshi harakatlanish natijasida bir-birini kompensatsiya qiladi mana shu ikki qismi. Shunda yakir bir me'yorda o'qda ko'tariladi yoki tushadi. Mana shu orqali bizda o'zgaruvchan to'kda ishlangan relaylarni yakirini harakatini vibratsiyasini oldini olish masalasi hal qilingan. Endi uni vektor diagrammasi keltirilgan, mana vektor diagrammasi. Bu vektor diagrammasida ekranlanmasdan hosil bo'lgan, ya'ni mana bu F1, F2 ekranlanmaganda hosil bo'lgan magnit oqimi va F2 oqimi, ya'ni mana bu hosil bo'lgan F2 oqimi, keyin F1 oqimi, ya'ni bular fazasi bo'yicha bitta nuqtaga tushib qoladi. Chunki ko'rayotgan bo'lsanglar, magnit oqimi bir xil, mana. Bir xil harakatlanyapti. Shuning uchun faza bo'yicha bular nima 0 gradusda turibdi hozir vektori. Endi agar biz ekran qo'yadigan bo'lsak, FA vektor paydo bo'ladi. Ko'rdinglar? FA vektor magnit oqimini vektori. Bularni orasida ma'lum bir fi burchak ostida masofa bo'ladi, ya'ni F1 dan FA o'zib yuradi. Mana o'zib yurishining natijasida o'zib yurish natijasida nima hosil bo'ladi? Mana mana shu degi kompensatsiya holati yuzaga kelishi keltirilgan. Bu masalan misli halqadagi EDS va IK tok F1 F2 vektor diagrammasiga nisbatan natija nisbatan 90 gradusga farq qiladi. Mana mana shu vektor diagramma ushbu jarayon qanaqa holatda kompensatsiya qilinayotganligini tasvirlaydi. Davom etamiz. Endi ikki elementli induksion relayni ko'rib chiqamiz. İki elementi induksion relayni DC shart turdagi relaysi. D degani tok elementni, D degani tok elementi, C degani sektorni, C degani shtepselni. İki elementi sektorli shtepselni. Mana mana kontaktlarni shtepsel deydi. Shtepselli. DC shart turdagi relay qanaqa ichki elementlardan tashkil topgan? Birinchi navbatda bu ikkita o'zak bor mana. Yarim to'g'ri burchakli yoki kirilcha P harfidagi shaklidagi nima o'zak keltirilgan 6 unga taroqsimon 1 taroqsimon o'zak keltirilgan. Buni ikkala uni o'rtasida mana bunaqa aylana ko'rinishdagi disk keltirilgan. Buni rus tilida statina deydi. Mana mana shu disk nima harakatga tushadi. Qachonki bu o'zak yoki bu o'zakdan magnit maydonlari uzatilsin. Bu alyuminiyadan tashkil topgan, ya'ni o'tkazish qobiliyati yuqori bo'lishi uchun, ya'ni alyumin ham nima qiladi? Po'latga o'xshab, po'lat ham bo'zaklari bo'lsa, alyumin ham nima qiladi? Magnit maydonlarni o'tkazadi ham o'zida elektr yuki kuchab hosil bo'ladi. Va bundan tashqari o'ram o'ralgan va bu qismiga ham o'ram o'ralgan. Bu o'zaklar, ya'ni taroqsimon o'zaklar va yarim to'g'ri burchakli o'zaklar mahalliy element deyiladi bunisi. Bunisi yo'l relaysi, yo'l elementi deyiladi. Nega? Buni hozir zanjirda ko'rib chiqamiz. Bundan tashqari buni harakatini bog'lash uchun, kontaktlarni harakatiga ulash uchun tortqi degan mamlaqa dielektrik izolyatsiyalangan anaqa tayoqchasi bor. Xo'p, bu yerda o'rtadagi turgan umumiy kontakt, tepadagi frontal, ya'ni oldi kontakti va mana bu yerda orqa kontakti bor. Mana mana shu yerda 1 bilan 2 mana mana shu kontaktlari ulanishi kerak. Hozirgi holatda umumiy kontakt bilan mana mana shu kontakt ulangan. Bundan tashqari aylana disk ko'rgan bo'lsanglar, tuxumsimon shaklda keltirilgan. Agar relay
ishlama yapgan bo'lsa, ya'ni elektr toki berilmagan bo'lsa, mana mana yerdagi 4-chi to'suvchi rolik uni ushlab turadi. Agar ishga tushsa, disk joydan chiqib ketmasligi uchun 7-chi uni agar mana bunaqa aylangandan keyin bu to'sib turadi. Disk joydan chiqib ketmasligi uchun. Xo'p, bu yerda 5 bu mana mana shu yakir hisoblanadi. Odatda yakir to'g'ri-to'g'richi bo'lsa, bunda noan'anaviy bir aylana diskni ko'rinishdi. Xuddi oldingi eski shochkilarda disk bo'lganda elektr hisoblagich shochkilar. Bu yerda ham shunaqa disk ko'rinishda bo'ladi. Bu ikki elementli induksion relaylar. O'zgaruvchan tokni ishlaydigan relaylarni ko'ramiz. Endi bular zanjirga qanaqa ulanadi? Mana bu oddiy bir sxema. Bu soddalashtirilgan sxema. Zanjirga elektr toki beriladi o'zgaruvchan va elektr toki qabul qilinib relay yuklama sifatida ulangan bo'ladi. Elektr tokini 220 voltdan 24 voltga aylantirish uchun yoki 12 voltga aylantirish uchun, ya'ni relay zanjirlarimizni bilasizlar, elektr toki oqib o'tadi, a? Eshitgan bo'lsangiz kerak. Nazorat qiluvchi elektr toki oqib o'tadi. Mana mana shu elektr toki unaq katta xavf tug'dirmaydi insonga. Bular qo'shni bloklash uchastkasidan himoyalash uchun, o'tdagi toklar bu yoqqa kirib ketmasligi uchun, yolg'ondan ishga tushib ketmasligi uchun izastik bilan chegaralangan. 220 volt oqib o'tadi birlamchi o'ramidan, ikkilamchi o'ramidan 12 voltli tok oqib o'tadi. Endi deylikki, bitta davr ko'raylik. Mana bu yerdan hosil bo'ldi plus. Plus oqib o'tdi, bitta davri o'zgaruvchan. Plus qaytib keladi. Xo'p. Mamitda RT degan transformatordan o'tadi. RT degan transformatordan o'tadi. Bu transformator orqali bizga plus keyingi transformator zanjiriga qaytib keladi. Bu bitta davri. Minus bo'lsa teskarisi hosil bo'ladi. Ya'ni mamitda qaytib o'qadi. Ya'ni o'zgaruvchan tok zanjiri oqib o'tishi natijasida RT ikkinchi transformatorni ikkilamchi cho'lg'ami ikkilamchi cho'lg'amida masalan 12 voltli tok hosil bo'lishi mumkin. Bu yerga DC-sha 2 rusumidagi relay ulangan. Relayni birinchi o'rami, ikkinchi o'ramidan ajratilgan. Bu birinchi o'ramidagi harakat ikkinchi o'ramiga ta'sir ko'rsatish uchun uni ham ichki o'ramlar qismida maxsus drosserlar ulangan. Birinchi kirishi bu yo'lka elementi deb ataladi. Ya'ni bizning oldingi PE yo'lka elementi, mahalliy ME elementi. Biz transformatorni mana bu cho'lg'amini ko'rganmiz. Bu cho'lg'ami demak, mahalliy element, bunisi qanaqa element bo'ladi? Yo'l elementi, PE elementi. Mana mana shu qismiga nima elektr toklari elektr tok zanjirlari ulanadi, o'zgaruvchan tokda. Endi bu yerda vektor diagrammasi keltirilgan. Vektor diagrammasi bo'yicha bizda asosan mana shu relayni yo'l element bilan mahalliy elementini o'rtasidagi bo'ladigan jarayon tasvirlangan. Umuman olganda relayni agar xarid qilinsa, uni o'zini tavsif qog'oz bo'ladi, ya'ni tavsif qog'ozida aytiladiki fi ishchi burchak deydi 162 gradus bo'ladi maksimum deydi. Ya'ni nazariy jihatdan 162 gradus saqlanib turish kerak. Ya'ni kuchlanish mahalliy elementini o'rtasida va tok yo'l elementi o'rtasidagi vektor diagrammaning burchagi, fi burchagi 160 gradusdan oshmasligi kerak yoki shunga harakat qilish kerak degan maqsadda nima bularni relaylarni o'zini parametrlari, o'zini hujjatlarini keltirilgan bo'ladi pasportida. Endi mahalliy elementi kuchlanishi vektori toki bilan 72 gradus ta'sirida bo'lish kerak. A yo'l elementini kuchlanishi yo'l elementini toki bilan uni o'rtasida 65 gradus bo'lish kerak.
mahalli elementi toki yo'l elementini tokini o'rtasida 90 gradus farq qilish kerak. Mana shu holat parametr saqlanib qolish kerak. Shunaqa zanjir ulanishi natijasida taxminan mana mana shu erishish 50-80 gradusga erishiladi. Bu amaliy jihatdan. Shunda yakir vibratsiyadan to'xtaladi. Ya'ni uni ikkinchi o'ramiga agar qanaqadir boshqa turdagi relay ulanadigan bo'lsa yoki svetofor ko'rsatkichi ishorasi chiroqchalar ulanadigan bo'lsa, ular o'chib yonish kerak emas, faqat yakir ushlab yonib turish kerak. Mana shu vektor diagrammada ushbu jarayon tasvirlangan. Hop, keyingi oxirgi rejani ko'rib chiqamiz. Faza sezgir ikki elementli relaylardan, relay zanjirlardan foydalanish. Mana bu yerda ikkita zanjir keltirilgan. Teskari tortish tokini bitta relay orqali qaytish. Endi teskari tok nima degani? Teskari tok elektrifikatsiyalangan temir yo'llarda relay zanjirlaridan teskari tok oqib o'tadi. Bu teskari tok qattiq oqib o'tadi. Bu teskari tok albatta lokomotivni tok qabul qilgichi kelgan uni elektr dvigateli bandi kechirasiz noqulay bo'lsiz va uni g'ildirak juftligi relsdan nima tokni tortish uchun tagga qilish uchun relsdan yuboriladi. Endi bu bizaga xalaqit berishi mumkin. Nimaga xalaqit berishi mumkin? Hozir ko'ramiz. Xalaqit berishi mumkin relaylarimizni ishdan chiqishiga olib kelishi mumkin. Yoki noto'g'ri ishlab ketishini olib kelishi mumkin. O'shaning uchun izastliklar yoki zanjir mana mabki bitta izastlik qo'yib turib, ularni himoyalaydi. Ortiqcha to'kli oqib ketmasligi uchun. Yoki ulanayotganda uzatish qismi bitta blok uchastkaga, yuklama relay qismi ikkinchi blok uchastkaga ulanadi. Ularning orasida mana bunaqa shunt, ya'ni o'tkazgich payvandlab qo'yiladi. Yana bir xil turlari bor. Teskari tortish tokni ikkala relay orqali qaytish uchun mana mana hozirda mana keng qo'llanadigan qismi holati maxsus drossel transformator qo'yiladi. Har bir mana blok uchastkasi orasiga drossel transformator qo'yiladi. Bu drossel transformator o'ramlari yuqori qarshilikka ega bo'lgan. Ya'ni o'ramlar shunaqa ko'pki, katta qarshilikka ega. Bu yerdan faqatgina nima oqib o'tadi? Bu yerdan tortiq toklari oqib o'tadi. Bundan tashqari signal toklari o'zgaruvchan tok bo'lgani uchun o'rta qismdan ham nima qiladi? Signal toklari oqib o'tadi. Mana agar mana bu yerda drossellisi uzalib tushib qoladigan bo'lsa, blok uchastkada yoki mana bu blok uchastkada teskari tok qolib ketib qoladi. Teskari tok qolib ketsa, relayimiz o'zidan-o'zi ishga tushib ketadi yoki kuyadi. Yong'ingacha olib kelishi mumkin. Mana shu holatda yo'qotish uchun mana mana shu yerdagi drossellarni shuntlarni qo'yib qo'yishim kerak. Qo'yib qo'yishimiz kerak. Afsuski ba'zi bir fuqarolar qo'pol qilib bo'lsa ham metal yig'aman deb shu relislarni va shuntlarni uzib yuradi. Bolg'a olib oladi-da ura-ura yetib ketadi. Buning natijasida nima qiladi? Tortib qolib ketib qoladi. Keyin o'zidan o'zi relay ishlab ketib qoladi. Xuddi dispetcherga shu yerda poyezd keldi, poyezd turibdi yoki bitta vagoni qolib ketib qoldi degan ma'lumotni berganda beradi. Mana mana shunaqa fuqarolar ham bor. Metal yig'ib yuradi-da, mana shunaqa narsalarni uzib yuradi, bolg'a. Mana bu yaxshi emas. Bu katta talofatlarga olib kelishi mumkin, avariyalarga olib kelishi mumkin. Endi buni boshqa turlari bor. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida mana bunaqa drossel transformator qo'llanadi. Drossel transformator qo'llanadi. Bularni faqat o'rtasiga kondensator qo'yiladi. Buni kamchiligi bor, Shimoliy Amerikada qo'llanadi, ya'ni Kanada davlatidagi temir yo'llarida mana shunaqa zanjir qo'llaniladi, faqat bularni o'rtasiga kondensator qo'yiladi. Bu kondensatorlar bora-bora qurib qolganligi uchun sig'imi o'zgarib qoladi. Keyin kondensatorlarni nima qilish kerak? Ishchi xodimlar bularni ma'lum soatda o'lchab o'zgartirib turish kerak. Bu xizmat ko'rsatadi. Ammo mana zanjir ulasa, ular xizmat ko'rsatish shart emas.
Bundan tashqari Shimoliy Yevropa ba'zi bir Osiyo davlatlarida mana bu turdagi temir yo'l yo'lkalarida tortiqtuklarni haydash uchun boshqa yo'lkadan haydash uchun ularga mana bunaqa drossel transformatorlar ulanadi. Buni harakati qanaqa hosili bo'ladi? Mana bu yerda mana tortiqtuki oqib o'tyapti mana. Tortiqtuki oqib o'tyapti. Zanjirdan ikkilamchi o'ramida nima qilgan? Bizani avtomatik telemexanika signallar zanjiri ulangan. Endi undan buni ajratish uchun nima qilan? Birlamchi o'ram faqat tortiq toklarni o'tkazib yuborish uchun, ya'ni o'sha lokomotivdan hosil bo'ladigan oyoq juflaridan uzatiladigan teskari tok yuvib kerakli joyga yuvib tortib olish uchun mana bunaqa drossel o'rami, ikkilamchi o'rami o'rta induktiv bog'lanish hosili bo'lgan g'altaklariga mana shu holatda ulanadi. Qizil bilan ko'rsatilgani bu bizani signallarimizni oqib o'tadi. Ya'ni o'zgaruvchan tok oqib o'tadi. Bu yerda cho'l'amlanadi mana. Mana ko'rsatyapti. Butun ikkinchi uchastka bo'yicha aylanib yuradi. Bu yerdan cho'l'amlangan signallar ikkinchi o'ramda yana nima bo'ladi? Qaytib yana cho'lg'onadi. Ya'ni o'shanda relay ishga tushadi. Mana quyidagi rasmda qanaqa ulanish ko'rsatilgan. Bu o'sha Shimoliy Amerikada qo'yilgan. Endi bizda bitta transformator qo'yiladi, bularda ikkita alohida transformator qo'yiladi mana. Kabellar ulangan. Mana mana shu transformator agar uzib ketib, ko'tarib ketadigan bo'lsa, nima qiladi? Mana bu blok uchastka ishlamaydi. Mana shu kamchiliklari. Yana buni kamchiliklari bor. Agarki cho'lg'amlanish koeffitsiyenti agar noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, bu relay yana ishga tushmasligi mumkin yoki noto'g'ri ishga tushib ketishi mumkin. Mana shuni oldini olish uchun nima nazorat o'tkazib turiladi. Zanjirlar. Ortiqcha profilaktika ishlari olib boriladi. Bunda ham kamchiliklari bor. Xo'p, darsimizda tugadi. Savolinglar bormi? Yigitlar. Hurmatli talabalar. Yo'q. Savol yo'q odam. Savol yo'q. O'zgaruvchan tok relaylari. Savolinglar bormi? Yo'q odam. Hurmatli talabalar, oldingi leksiyalarni o'qib boringlar, oldingi leksiyalarni videolari bor.